Ay dostlar, hammaga salom. Hozir soatimiz 14:18. Liniyaga chiqib qo'ydim. Bonus po городу 230 rubl turibdi. Цель на сегодня плюс 800 рублей turibdi. 13 ta zakaz qilsam 800 rubl qo'shib berar ekan. Shu bo'lmasa benzinga pul qo'yib olamiz. 40 litrga. Harakat qilamiz. Tak, podpishchilarim, qalaysizlar? Mana hozir birinchi zakazimizni oldik. 5 minutlik yo'l ekan, hozir o'rganib ketyapmiz. Kalichestva tochka 3 ta ekan, 3 ta joy, 3 ta marshrutni tochkaga ekan borar ekanmiz. Xullas. Shunaqa gaplar. Hozir birinchi ulitsa, birinchi adresimiz Proyezd Nansena degan joyga borishimiz kerak. Mana 5 minut qoldi yetishimizga, xudo xolasa. Tak, mana shunaqa gaplar. От двери до двери. Курьер тарифы, да? Экспресс масс. Они кетчи через 200 метров. На светофоре поверните налево. Свеблова тарафляки кетябмыз. Охорда кораныз, хана? Ханча сумма берады. Саотымыз 2-дан 22 дакиқа өтті. Мана шунага гепле. Пробегимыз азы сброс кораныз. Охорда текшерамыз. Поверните налево, а затем поверните направо. Так, дусле. Zakazimizni oldik, вообще nima deydi hali topib kelish qiyin bo'ldi, chunki navigator yopiq varotaga ko'rsatuvdi, shlagbaumdan kel deb aytdi. Jo'natadigan odam xullas shlagbaum topguncha o'rim orqaga yurib bo'lmasdi, chunki одностороннее движение edi, faqat oldiga. Unaqasi aylanib xullas keldim. Hozir narsani oldik. Маршрут перестроен. А за энде точки китан. 100 метров поверните направо, а затем поверните налево. Алексеевский тараф тикен, манымча. Топ по тору, Алексеевский тараф тикен. Кетти болмаса. А, көріп тұрыпсыла, 26 минут. 1092 рубль көрсетті епті. Көрамыз. Поверните налево, во двор. Дай дозле, едь тебе лиманом, че. На место форану. Do'stlar, olib kelib berdik, bir ballo qilib, xullas 1113 rubl bo'pti. Tak. Ha. Ko'ramiz, propustit ko'ramiz. Qancha komissiya bo'pti? 745. Общая сумма 925. Juda o'xshamadi buguncha. Yoqmadi menga. O, задолбался дидю, ану. А там бэтка тушып чыгыр. 3-та точкага барып нәрсе алдык, ун карайла. Катлага барып келдим. 367 рубль комиссия алыпты, ай, блин. 2 саат вактым кетипти, 2 саатта 745 рубль. 745-ni bo'lamiz 2 ga 372 rubldan to'g'ri kelgan bo'lsa, soatiga endi buni qaranglar probegda. Tak. Probegimiz. Tak, включимиз. Qaranglar. 38 km yuribmiz. Shunaqa gaplar. 700 qancha ham bo'ldi. Bo'pti bo'lmasam, o'zingizlar hisobini olasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar.
benzinga hech bo'lmasa ishlab oldik, yetadi. Endi o'zimiz ishga ketdik. Xayr.